Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli Xorazm elining aziz insonlari. Hammalaringizni yangi yilimiz bilan 2022-yil bilan hammalaringizni tabriklaymiz. Hammalaringizni xonadonlaringizda shunday yaxshi soz-suhbatlar hamisha bo'lsin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Hammalaringizni chin qalbimdan yangi yil bayrami bilan tabriklayman. Navoz studiyasi YouTube kanali obunachilarini ham yangi yil bayramlari bilan chin yurakdan tabriklayman.